Transport hodisasi bilan bog'liq yana bir xabar. Sirdaryo viloyati Boyovut tumanida yashovchi haydovchi Nexia mashinasini boshqarib kelayotib uxlab qolgan. Shundan so'ng boshqaruvni yo'qotgan, mashina beton to'siqqa urilib pastlikka ag'darilgan va yonib ketgan. Oqibatda mashina salonida bo'lgan 4 nafar yo'lovchi undan chiqa olmay yonib ketgan. Haydovchi esa og'ir tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Voqeaning to'liq tafsilotlari navbatdagi lavhada. 2022 yil 6-may kuni Nurobod tumani hududidan o'tuvchi Samarqand qarshi yo'nalishdagi A378 avtomobil yo'lining 22-kilometrida Sirdaryo viloyatining Boyovut tuman fuqarosi Nexia rusumli transport vositasini boshqarib kelib, uxlab qolgan. Natijada beton to'siqqa urilgan hamda avtomashina pastlikka ag'darilgan. Oqibatda avtomobilda yong'in kelib chiqqan. Tong pallasi bo'lganligi va yo'lda ham odamlarning kamligi sabab ularga hech kim yordam bera olmagan. Sirdaryo viloyati Boyovut tumanida yashovchi fuqaro o'z boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli transport vositasini shu yo'nalishda boshqarib kelayotib, yo'lda transport vositasini boshqarish davomida charchoqlik alomati bo'lganligi sababli transport vositasini boshqarish davomida rulda uxlab qolgan. Uxlab qolish natijasida transport vositasi yo'lning o'ng tarafidagi beton to'siqqa urilib, pastga ag'darilishi natijasida yo'l transport vositasi sodir bo'lgan. Natijada transport vositasiga yong'in sodir bo'lib, transport vositasi ichida bo'lgan 4 nafar fuqarolar yong'in natijasida beva hayotdan ko'z yumgan. Nurobod tumanining Sazag'an mahallasida ushbu yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama bo'lib o'tdi. Unda Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbar xodimlari, tuman hokimi, sektor rahbarlari hamda Saroy qishlog'i fuqarolari ishtirok etdi. Aniqlanishicha avtomobil boshqaruvida bo'lgan fuqaroning haydovchilik guvohnomasi olganiga endigina 5 oy bo'lgan. Haydovchining birgina aybi bilan 4 kishi bu yorug' olamni tark etdi. O'zi esa o'lim bilan olishmoqda. Ushbu holat yuzasidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu yerda haqli savol tug'iladi. Xo'sh, kim aybdor? Haydovchining yonida bo'lgan 80 yoshli otaxon yoki 70 yoshli onaxon "Bolam to'yib uxlab ol, keyin yo'lga chiqamiz" deyishi mumkin edi-ku. Afsus, bunday bo'lmadi. Yonib ketganlarning ichida 11 yoshli qizaloq ham bo'lgan. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.